rasmiy xabarlarga ko'ra eshi jangirilar o'tgan bir necha kunning o'zida afg'onistonning turkmanistonga bevosita chegaradosh shimoliy jovizjon viloyatida olti nafar tinch fuqaroni o'ldirishgan qurbonlarning orasida ayollarning borliklari ham aytilmoqda bu haqda jovizjon viloyati hokimi matbuot voizi muhammad rizo g'afuriy bbc o'zbek xizmati bilan suhbatida bildirdi ta'kidlash joiz agar tasdiqlansa bu afg'onistonning aksariyat markaziy osiyo davlatlariga bevosita chegaradosh shimoliy va shimoliy sharqiy mintaqalarda ilk bor qayd etilayotgan holat bo'ladi katta sondagi g'arb bosh ittifoq qo'shinlarining ommaviy safarbarliklari o'rtidan kechgan ikki yil vaqt davomida bu mintaqalarda vaziyat jiddiy izdan chiqqani bu yerlarga eshik jangarilar ham sizib kirish harakatida ekanliklari aytilsada ularning buncha sondagi tinch fuqarolarning umriga zomin bo'lganliklari shu paytgacha kuzatilmagan ammo boshqa tomondan javojan mas'ullarning ayni mazmundagi bayonotlariga eshik jangarilari hozircha biror bir munosabat bildirishmagan o'zlari ham darzobdagi qotilliklarga rasman mas'uliyatni o'z zimmalariga olib chiqishmagan har holatda ham nega aynan tinch fuqarolar jumladan ayollar nishonga olinganliklari sababi esa hozircha ma'lum emas lekin ta'kidlash joiz javajondagi so'nggi hujumlari afg'oniston birinchi vitse prezidenti general abdurashid do'stum yaqin sharqdagi ishit guruhi afg'oniston shimoliga minglab jangarlarni sizdirish niyatida ekania i ogohidan qisqa vaqt o'tmay kuzatilmoqda afg'onistonning shimoliy javijon viloyati esa aynan general abdurashid do'stumning ona viloyati bo'ladi ma'lum bo'lishicha javajondagi ishit a'zolarining soni yetmishga yetadi va ulardan yigirma besh nafari o'zbekiston islomiy harakatining azo bo'lgan o'zbekistonlik jangarilardir qolganlari esa sobiq toliblardan iborat deydi u unga ko'ra eshidga bayat keltirgan o'zbekiston islomiy harakati a'zolari bundan bir necha yil burun o'z oilalari bilan birga darzobga pokistondan o'tib kelishgan matbuot voizining so'zlaridan hayon bo'lishicha tumandagi eshid jangirilarga asli darzoblik yoshi o'ttizlardan oshgan o'z vaqtida tolibon saflarida jang qilgan qori hikmat ismli shaxs boshchilik qiladi darzob jovizjon viloyatining asosan o'zbeklar istiqomat qiluvchi tumanlardan biri bo'ladi tuman aholisining soni esa yigirma mingdan ortadi bu tuman o'z navbatida viloyatning turkmanistonga bevosita chegaradosh va eng beqaror ikkita tumandan bittasi qo'shtepaning shundoqqina biqinida joylashgan afg'oniston birinchi vitse prezidenti general abdurashid do'stining mamlakat shimoli jumladan turkmaniston va tojikistonga chegaradosh faryo va qunduzni jangarilardan sozlashga qaratilgan va ikki haftacha burun boshlangan yangi harbiy amaliyotlari esa g'o'rmochda to'xtab qolgan general abdurashid do'stim prezident muhammad ashraf g'aniy va ijroiy raisi abdulla abdullalarni millatchilikda ayblagan mamlakat xavfsizlik kuchlari o'rtasida hamohanglik yo'q aytib mavjud holatni keskin tanqid qilgan va jovijan markazi shibirg'ondagi uyiga qaytib ketgandi buning ortidan afg'oniston prezidentligi saroyi xos bayonot bilan chiqqan va birinchi vitse prezidentning bu kabi jiddiy tanqidlari lozimiy idoralar tomonidan tekshirilishi kerakligini aytgandi general abdurashid do'stim oradan bir necha kun o'tgan esada bu bayonotga hozircha biror bir rasmiy munosabat bildirmagan u boshchilik qilayotgan harbiy amaliyotlarning taqdiri va keyingi rejalarga oid ma'lumotlar ham halicha imkonli emas rossiya do markaziy osiyo davlatlari esa shundoqqina biqinlarda vaziyatning tobora o'zidan chiqib bu yerlarda ham ishid guruhining faollashuvidan xavotirdalar afg'onistonda kelishi mumkin bo'lgan yangi ta qarshisida ularning barchasi so'nggi yillarda o'z chegaralarini mustahkamlash va ishid xavfini oldini olishga qaratilgan keskin chora tadbirlarga qo'l urishgan afg'onistondagi ishi jangarilarning soni esa turli doiralarda bir necha yuzdan bir necha mingtagacha ekani taxmin etiladi ammo agar o'tgan yilgi rasmiy ma'lumotlarga tayanilsa afg'onistonning aksariyat markaziy osiyo davlatlariga bevosita qo'shni shimoliy va shimoliy sharqiy mintaqalardagi xorijiy jangarilarning soni ikki mingdan ortadi